Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda bizga yana bir murojaat keldi. Ko'chani ahvolini qarang. Samarqandda o'quvchini urgan o'qituvchi ishdan haydaldi. Kusherbayev: "Agar sudya sotilgan bo'lsa, molxonaga biz to'lashimiz kerakmi?" Prezident topshirig'idan so'ng kuchli uchlik Aydar va Arnasoy hududiga yetib borishdi. Afg'onistondagi Talibonga qarshi muxolifatlar qurolli kurash boshlaganini e'lon qildi. Mikhail Saakashvili qamoqxona kasalxonasiga o'tkazildi. Gruziyada namoyishchilar politsiya bilan to'qnashdi. 46 kishi hibsga olindi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalida kuzatib borishingiz mumkin. Afg'onistondagi Talibonga qarshi muxolifatlar qurolli kurash boshlaganini e'lon qildi. Talibonga qarshi koalitsiyaning marhum rahbari Ahmad Shoh Masudning o'g'li Ahmad Masud boshchiligidagi Afg'oniston Milliy Qarshilik fronti Kapisa viloyatida radikal islomiy Taliban harakati jangarlariga qarshi qurolli kurash boshlaganini e'lon qildi. Bu haqda Interfax xabar bermoqda. 19 oktyabr seshanba kuni Afg'oniston agentligida e'lon qilingan frontning video murojaatida qarshilik jangarlari Pancher va Andara bilan birga Kapisa viloyatida Talibonga qarshi partizan urushi olib borishi aytildi. Bizga yana bir murojaat keldi. Ko'chani ahvolini qarang. Samarqand viloyati Jomboy tumani Toshkent mahallasi Qajdala ko'chasi miloddan avvalgi asrda yashayotgandaymiz. Jomboy hokimi nima qilyapti? Xudo biladi. Hech kim e'tibor bermaydi. Farzandlarimizni oyoqlari qishda loy, suv, yozda chang tuproq bo'lib yurib qiynalib ketdi. Bu ko'chalarni ta'mirlaydigan Jomboyda biror kishi bormi? Prezidentimiz Jomboy hokimini ham tekshirsa yaxshi bo'larmidi? Qani kim bunga javob beradi? Qachon asfalt bo'ladi? Rasmiy munosabat kutib qolamiz. Samarqandda o'quvchini urgan o'qituvchi ishdan haydaldi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan Samarqandda o'qituvchilarga kim chora ko'radi sarlavhasi ostidagi video murojaat viloyat xalq ta'limi boshqarmasi tomonidan nazoratga olingandi. Payariq tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 75-chi umumta'lim maktabi matematika fani o'qituvchisi tomonidan sodir etilgan ushbu xatti-harakat ishchi guruh a'zolari va 8-chi sinf o'quvchisining ota-onasi ishtirokida o'rganildi. Pedagogikaga xos bo'lmagan ushbu holatni sodir etganligi uchun matematika fani o'qituvchisiga nisbatan intizomiy jazo chorasi qo'llanilib, vazifasidan ozod etilganligi ma'lum qilinadi. Samarqand viloyati xalq ta'limi boshqarmasi axborot xizmati. Kusherbayev: "Agar sudya sotilgan bo'lsa, Qamchiq dovonida tadbirkorlik uchun yer olib, bino qurgan tadbirkorga nisbatan sud tomonidan qilingan adolatsizlik haqida ko'pchilik o'z munosabatini bildirmoqda. Rasmiy ommaviy axborot vositalarida yoritilgan tafsilotlardan kelib chiqilsa, men ham Oliy sud adolatsiz va buyurtma qaror qabul qilibdi deyman. Chunki sud tadbirkorga nisbatan ikkiyuzlamachilik qilib, boshida ruxsat berib, keyin nimadir kelisha olmay, ortga qaytgan hokimlik va yo'l ma'muriyatining harakatlariga haqiqiy baho bermagan. Katta ehtimol bilan bu yerda tadbirkorni korrupsiyaga undashga natija bo'lmagach, yerni qaytarib olish yoxud yerni boshqa birovga olib berish harakati mavjud. Sud bu kabi ishlarga baho berishga jur'ati yetmagandir, biroq hech bo'lmasa tadbirkorga nisbatan ma'muriy tartib tamoyillari to'g'risidagi qonun talablariga rioya etilganligi masalalariga baho berishi shart edi. Afsuski yo'q. Agar sud sotilgan, vijdon iymon tushunchalaridan yiroq bo'lsa, qonunlarga qarash chetda qoladi. Bu dalil va qonun kafolatlarga ishonib hukumat a'zolari Qibray tuman ma'muriy sudiga bergan Sultan Tex Group MJJ klasterining huquqlarini himoya qilishda duhi yetmagan qo'rqoq sudyani esga soladi. Ming afsuski, biz hali ham fuqaro emas, avvalo ijro hokimiyati manfaatlarini himoya qiladigan jur'atsiz sudyalari bor jamiyatda yashayapmiz. Nima ham derdik? Yangi O'zbekistonda yangi muddatda saylangan prezident Shavkat Mirziyoyev boshchiligida yangi islohotlar boshlanyapti. Umid qilamizki, bu islohotlar ta'sirida sudlarda ham adolatli, vijdonli, eng muhimi buyurtma bajarmaydigan, halol va faqat qonunlarga tayanib ish ko'radigan o'z xalqiga qarab sudga borgan har bir fuqaro faqat adolat topishga kafolat beramiz. Har bir insonning taqdirini hal etishda ongimizda adolat, tilimizda haqiqat, dilimizda esa poklik ustuvor bo'ladi deb bergan va'dasiga vafodor sudyalar ko'payib qolar. Ungacha sotilgan sudyalarni ko'p ko'ramiz. Rasul Kusherbayev: "Molxonaga biz to'lashimiz kerakmi?" Vazir Po'lat Bobojonovga sobiq inspektordan jiddiy murojaat. Ijtimoiy tarmoqlarda
Quva tumani Baynalmilal mahalla fuqarolar yig'ini profilaktika inspektori lavozimida ishlagan Nozimjon Nishonov, Ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonov va Ichki ishlar vaziri shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi boshlig'i Muxtor Mirzayevga video murojaat bilan chiqqan edi. Mazkur holat yuzasidan Ichki ishlar vaziri matbuot kotibi Shohruh Yosov rasmiy bayonot bildirdi. Ijtimoiy tarmoqlarda Ichki ishlar organi sobiq xodimi Nishonov tomonidan Quva tumani Ichki ishlar bo'limi rahbariyatining noqonuniy harakatlari bo'yicha tarqatayotgan vajlari o'rnatilgan tartibda tekshirilib, holatga huquqiy baho berilishini ma'lum qilamiz, deyiladi G'iyosov bayonotida. Murojaat davomida u Quva tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i o'rinbosari mayor Ahmadjonov profilaktika inspektorlariga nisbatan noqonuniy xatti-harakatlari yuzasidan shikoyat qilgan. Uning aytishicha, ichki ishlar bo'limi boshlig'i o'rinbosari shaxsiy manfaatlari yo'lida profilaktika inspektorlari uchun kunlik 55 ming so'mlik o'rta fond joriy qilingan. Shuningdek, 100 bosh qoramol uchun qurayotgan molxonasiga kerakli qurilish materiallarini profilaktika inspektorlari zimmasiga yuklagan. Prezident topshirig'idan so'ng kuchli uchlik Aydar va Arnasoy hududiga yetib borishdi. Aydar Aynasor ko'llar tizimida ekologik barqarorlikni saqlash va ekoturizmni rivojlantirish masalalariga bag'ishlangan yig'ilish yakunlari bo'yicha prezident tomonidan berilgan topshiriqlar ijrosi yuzasidan bir guruh mas'ul rahbarlar mazkur hududga yetib borishdi. Ko'llar hududida turistik kurort zonalari tashkil etish, baliqchilikni rivojlantirish, kreditlash va bu boradagi loyihalarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash masalalari hal etilmoqda. Shuningdek, Aydar Arnasoy hududidagi ekologik vaziyatni yaxshilash bo'yicha maxsus dastur qabul qilingani rejalashtirilgan. Mixail Saakashvili qamoqxona kasalxonasiga o'tkazildi. Gruziyaning sobiq prezidenti Mixail Saakashvili ahvoli yomonlashgani sababli Rustavi shahridagi qamoqxonadan Tbilisi chegarasidagi Gildani tumanida joylashgan qamoqxona kasalxonasiga olib ketildi. Bu haqda Gruziya Adliya vazirligi maxsus jazoni ijro etish xizmati xabarida aytilgan. Mahkum Mixail Saakashvilining sog'lig'i yomonlashgani va tahdidlar kuchaygani sababli 12 sonli jazoni ijro etish muassasasidan mahkumlar va 18 sonli mahkumlar tibbiy muassasasiga yetkazildi, deyiladi xabarda. Kunduzi o'g'li bilan uchrashmoqchi bo'lgan sobiq yetakchining onasi Yuliya Nasaliya avvalroq Saakashvilini qamoqxonadan noma'lum tomonga uchib ketgan vertolyotda olib chiqqanligini aytgandi. Qamoqxona rahbariyati hech kimga e'tibor bermadi. O'g'limni ko'zimizdan o'g'irlab, qayoqqadir olib ketishdi. Gap shundaki, yaqinda uni zihirli mashinalarda olib chiqib ketishgan, keyin vertolyotga o'tkazishgan, ammo uni qayerga olib ketishganligini bilmayman, dedi Alasanya. Gruziyada namoyishchilar politsiya bilan to'qnashdi. 46 kishi hibsga olindi. Gruziya huquq-tartibot idoralari Tbilisida sobiq prezident Mixail Saakashvilini qo'llab-quvvatlagan oxirgi 3 namoyishda 46 kishini hibsga oldi. Bu haqda patrul politsiya rahbari Vaja Siradi ma'lum qildi, deya xabar beradi RIA Novosti. Namoyishchilar qonuniy fikr bildirish huquqi chegarasini kesib o'tgach, shuningdek ma'muriy binolarga kirishni to'sib qo'yishga harakat qilgan joyda politsiya ma'muriy huquqbuzarlik sabab 46 kishini hibsga oladi, dedi Siradze. Gruziya Ichki ishlar vazirligi o'z bayonotida namoyishchilar va siyosiy yetakchilarni konstitutsiyaga huquq-tartibot idoralari faoliyatini hurmat qilishga, politsiyaga bo'ysunishga chaqirgan.